Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Men Fatima Jurayeva. Ayni damda Andijon viloyati Ulug'nor tumani shoshilinch tibbiyot markazidaman. Bugun soat 10:30 chamasida meni jonimga suiqasd uyushtirmoqchi bo'lishdi. Bu qanday holatda ro'y berdi? Bunda men Andijon viloyati Ulug'nor tumani elektr tarmoqlariga sun'iy ravishda qarzdorliklarni oshirayotganligi munosabati bilan bundan bir necha kunlar avval bu narsani qo'limga berishgandi. Sun'iy qarzdorliklar qayerdan paydo bo'layotganligi, nimaga fermerlarga katta miqdorda qarzdorliklar bo'layotganligini bilish maqsadida ular bilan hamma narsalarni o'rgandim va bularga izoh so'ragan edim. Bilasizmi? Ulug'nor tumanida bundan bir necha kunlar avval men fermerlarga nisbatan juda ham katta miqdorda qarzdorliklar qilishayotganligi, sun'iy ravishda ularni qarzdorlikka tiqayotganligi haqida bitta kichkinagina karikatura qilib qo'ygan edim. Elektr tarmoqlari mana mana yerda bitta istiqlol zartolasini nimasini berishgan, men bularni hammasini mana qilaman. Shuning uchun u elektr tarmoqlari 100 mana qarzdor 135 million deyapti-da, yana unga 176 million 649 ming qilyapti-da, yana unga 53 million penya, yana plus unga NDS ham qo'shib 72 million qarzdorlik qilib, fermerlarni 215 million 871 ming so'mga qarzdor qilib qo'yapti bitta fermerda. Keyin men uni nima bo'ldi, nimaga bunaqa bo'ldi deb surishtirishni boshlasam, bu anaqalarda motorlarga, suv tashuvchi motorlarga prezidentimiz tomonidan moliyalashtirilar ekan, moliyadan berilar ekan. Shuni surishtirishni boshlasam, moliya 345 ming kilovatga, 345 ming kilovatga mana limit bergan ekan va bu oyiga 28700 o'rtacha tushar ekan. Bu fermer ayol 261 ming ishlatgan ekan xolos, hali 84 ming narsasi bor edi ekan, limiti bor edi ekan, lekin bular previshenie limita deb juda katta miqdorda qarzdorlik yozgan. Men shu munosabat bilan ularga telefon qilib iltimos, menga qanday holatda bo'lganligini bildirasizlar deb borib elektrosetga bordim. Zafar aka degan odam ekan, telefon qildim. Aka, shunaqa qildim, abeddan keyin keling dedi. Abeddan keyin bordim. Ular, keling Fatimaxon, hamma yo'q tayyor, sizga hamma yo'qni beramiz dedi. Borsam Zafar akaning eshigi qulf. Keyin o'sha buxgalter, Saydalo degan buxgalter ekan, tayyormiki? Nima bo'ldi desam, nima u? Unaqa bunaqa. Biz sizga unaqa narsa bermaymiz. Qani pechadi, qani u deb meni provokatsiya qilishni boshladi. Kimsiz siz? Kimsiz deb. Men aytdim, o'zlaring chaqirdilaring. Manaqa ish bo'ldi-yu desam, biz unaqa narsa qilmaganmiz. Biz unaqa narsa qilmaganmiz deb baqirishga tushib ketdi. Qo'rqib ketib shunda videomni oldim. Mana shu iPhone'im 12 Max Pro'ni mana ahvolini bitta ko'ringlar, mana shu shaklga keltirdi. Videoga olyapsam, olib kelib buni mana ishlayapti ekan iPhone'im. Videoga olyapsam, bunimni olib. Meni urib yerga yotqizib, rasa tepib, to'rtta erkak qarab turdi. Zafar aka ham bor ekan, Jahongir degani ham bor ekan, hammasi bor ekan. To'rtta erkak qarab turdi. Ikkita fermer ayol menga bilan sherigi bo'lgan bor edi. Ularni ham urishib, telefonimni oldi. Apke manaqa telefonimi desam, sindirib maydalab berdi, lekin telefonim ishlayapti. 12 Max Pro dedim. Ey jinni dedim. Buni iCloud'ga primoy anaqasi bor dedim. Lekin bu narsani men 3-4 kundan beri primoy efir qilaman. Sun'iy qarzdorliklarni aytaman, fermerlarga bo'layotgan hamma narsani aytaman deb Ulug'nor tuman hokimligiga ham, Agropromiga ham, fermerlar kengashiga ham, elektrosetga ham aytib boryapman. Bular meni ateletdan chaqirtirib shu yerga urib shu ish qilishdi. Hozir mana shoshilinchda yotibman Ulug'nor tumanida. Men o'zim epilepsiya odam bo'lganim holda hammasi shu narsaga nima qildi? Nimaga endi sun'iy ravishda fermerlarni qarzdorlikka tiqishadi? Nimaga endi moliyalashtirilgan pullarni qayergadir yo'qotishadi? Yana bizga nisbatan bunaqa choralar qilinishadi. Shu sababli men bekorga primoy efirga chiqayotganim yo'q. Ichki ishlar vazirligidan, bosh prokuraturadan, energetika vazirligidan, prezidentim Shavkat Miromonovichdan, bosh vazirimiz Abdulla Nig'matovichdan, senat raisim Tanzila Kamolovnadan, barcha-barchasidan, yana iloji bo'lsa qishloq xo'jalik vazirligidan ham, barcha fermerlar kengashi respublika, hammasi kelib Ulug'nor tumanidagi fermerlarga nisbatan bo'layotgan
Sun'iy qarzdorliklar buni oqibatida bular yerlarini tortib olib qo'yib, bularni hammasini yersiz qoldirib, o'zlari qilmoqchi bo'layotganligini to'liq tekshirishlarini so'rayman. 7 oydan beri tuman hokimiga ko'p tarmoqlikka qilingan murojaati turibdi fermerlar, lekin hech kim e'tibor qaratgan yo'q. Bugun meni atelatdan chaqirib, jonimga suiqasd qilishdi. Yana kamiga videoga olsam, ana shu Zafar elektrisit nachalligi bu ichib olgan deb gapirishdan to'xtamadi. Ana alkotesterlar qildirdim. Ertaga xudo xolisi nimaga boraman? Oxirigacha boraman. Lekin tumanni tekshirish kerakligini o'tinib so'rab qolaman. Fermerlarga sun'iy ravishda elektr tarmoqlari, moliya, barcha tashkilotdan sun'iy tarzda qarzdorliklarni oshirishmoqda. Qayerga ketyapti bu pullar? Moliyalashtirish pullari. Lekin menga javob bermaslik uchun shu ishni qilishdi. Javob bermasdan ularni maqsadi o'sha yerda meni o'ldirmoqchi edi. O'xshamay qoldi. Ashatda olib kirib, uyushtirib, o'ldirib ketvormoqchi edi meni. Hammasi zapisimda bor, telefonim iCloud'ini vastanavis qilaman, barchasini ko'rsataman, barchasini bilishadi, lekin ichki ishlar vazirligidan iltimos qilib qolaman. Barcha yuqorida aytib o'tgan mutasaddilarni iltimos qilib qolaman. Ulug'nor tumani fermerlarni tekshirsanglar, barchasini tekshirsanglar, bular sun'iy ravishda fermerlarni qarzdor qilayotganligi va ularga nisbatan shunaqa choralar. Mana bugungi kundagi adolatga, haqiqatga, korrupsiyalik holatga qarshi kurashni oqibatlari nimaga olib kelyapti? Meni himoya qilishlaringni so'rayman. Himoyadan ham bitta narsa, maxsus guruh tuzilib, mana shu tumanda to'liq tekshirishini so'rayman. Sababi 22 yil 1 yanvargacha senatni qarori chiqqan, ko'p tarmoqlik o'tkazishgan, lekin fermerlarimizning murojaatlari bittasi ham inobatga olingan yo'q. 7 oydan beri fermerlar ko'p tarmoqlik o'tkazishga arizalar qilgani bittasi ham ijobat qilingan yo'q. Birorta fermer ogohlantirilgan yo'q. Yana boshqa bundan 5-6 oy avval fermer videosini olib chiqqandim. O'sha videolar asosida noqonuniy qilingan ishlar asosida Ulug'nor tuman prokuraturasi jinoiy ish ochgan, ichki ishlarga bergan, lekin ichki ishlar jinoyatchilar topilmadi deb vaqtinchalik yopibdi. Vaholanki jinoyatchilar hokimiyatda ham o'tiribdi, kadastrda ham o'tiribdi, fermerlar kengashida ham o'tiribdi, agropromda ham o'tiribdi. Hammasi joyida. Hammasi o'tiribdi. Shu masalada amaliy yordam berishinglar so'rayman. Do'stlar, kuzatuvchilarim, iltimos mashinaga suiqasd qiladigan, yana har xil bir narsa o'rnatadiganlarga nisbatan chora ko'rilishda jamoatchilik birlashishlarini so'rayman. Hozirgi kunda Ulug'nor tumanida o'sha tez tibbiy yordamdan do'stlarim kelsin, hamma ko'rsin. Lekin Ulug'nor tumani elektr tarmoqlariga nisbatan, menga uyushtirgan suiqasdiga nisbatan, buxgalter Saydulloga nisbatan, boshlig'i Zafar akaga nisbatan, ana shu yerda turgan 3 erkakka nisbatan chora ko'rilishini talab qilib qolaman. Sog' bo'linglar. Rahmat.